Assalomu alaykum, mulki turon ahli Turkiston. Men Jahongir Muhammad. Bugun uyqudan uyg'onishim bilan xabar eshitdim. Taniqli jurnalist Bog'murod Abdullani Turkiyada hibsga olishibdi. Endi u Germaniyada edi, Germaniyada deb bilardik. Turkiyaga boribdi. Har holda bilmadim endi hayitda borganmi, u yerda farzandlari bor ekan, ikkita farzandi o'sha yerda ekan. Deyishyapti, shu ushlarni ko'rishga borgan bo'lsa kerak har holda. Nima bo'lganda ham uni hozir hibsga olib, bir eski shahar amniyat nimasida bo'limida saqlab turishgan ekan. Demak, bu tashvishli xabar, chunki hozir endi hamma biladi, Bog'murod keyingi paytlarda ayniqsa keskin chiqishlar qilayotgan edi. Men o'zim kecha kechqurun uning referendum haqidagi oxirgi chiqishini tinglagandim kechqurun. Juda keskin chiqishlar qilgan edi. Gaplari juda O'zbekiston hukumatiga juda qattiq gapiradigan nima gaplar edi kecha shunday. Ammo lekin bugun qarang, bir kunda hayot shu qadar nimaki bir kunda o'zgarib ketaveradi voqealar. Demak, hozir uni nima bo'lganda ham himoya qilish kerak. Sababi Turkiya hukumati tajribaga ega, u yerdagi O'zbekiston hukumatiga qarshi bo'lgan faollarni ushlab O'zbekistonga deportatsiya qilish tajribasi bor. Hattoki bu ilgaridan ham O'zbekistonda o'lishi mumkin bo'lgan odamlarni ham deportatsiya qilgan yoki ushlab bergan. Masalan, shulardan biri Zayniddin Asqarov degan yigit edi. U yigit esizda bo'lsa, O'zbekistonda qamoqxonada turib 1999-yil voqealarini O'zbekiston hukumatini o'zi uyushtirgani ana aytgan edi butun xorijiy matbuotga. Shuni Turkiyadan bir kechada ushlab O'zbekistonga deportatsiya qilishgan, ya'ni O'zbekistonga ushlab berishgan, lekin u O'zbekiston qamoqxonasida o'ldi. Bu o'sha Turkiya uchun bu juda ham nima Turkiya hukumati uchun boshqasi uchun tavqilanat bu. Butun dunyoda kelishilgan, agar bir odam borgan joyda uni o'lim kutadigan bo'lsa, qiynoq kutadigan bo'lsa, bu yubormaslik kerak. O'zbekistonda esa albatta qiynoq kutadi. Xudo ko'rsatmasin. Qanchadan-qancha odamlar qamoqxonalarda, tergov izolyatorlarida, boshqa yerlarda o'layaptilar. Buni hamma eshityapti. Shuning uchun ham bugun endi Bog'murod Abdullani ham muxlislari bor edi. Anchagina muxlislari bor internetda, tarafdorlari bor edi. Hatto u bilan partiya tuzaylik deganlar bor edi. Bular endi mana navbat ularga keldi himoya qilishga. Turkiya hukumatiga murojaat qilish kerak tezlikda. Imzo xat yozib, imzoga ochib, Turkiya hukumatiga yuborish kerak. Bu birinchidan. Ikkinchidan, advokat olish kerak tezlik bilan. Albatta, Turkiyada ham advokat olish pul degani, shuning uchun faollar mana shunday paytda o'zlarini ko'rsatishlari kerak. Menimcha, nimada ko'rdim men Kamol Yo'ldoshning nimasida Iqro 114 mida o'sha yerda Kamola Qodiriy degan nomida pul yig'ishayotgan ekan advokat uchun. Menimcha Turkiyada ham o'zini ushlab olgan o'zbeklar anchagina chetda boshqa yoqlarda ham ancha shunga yordam qilinglar. Yordam qilish kerak albatta kim bo'lsa ham biz vatandoshimiz baribir shu O'zbekiston uchun qayg'urayotgan O'zbekistonda bir adolatli, huquqiy davlat bo'lsin deb qayg'urayotgan insonlardan biri. Shuning uchun ham bugun gina qudratni, bir-birimizga dushmanlikni, boshqani hammani yig'ishtirib qo'yib, bu odamiylikni oldinga surish kerak. Ha, yaxshi bo'ldi-da, menga qarshi chiqdi. Ha, yaxshi bo'ldi-da, menga qarshi chiqdi. Xudo jazosini berdi, bunaqa bunaqa degan narsalar bular illat. Bunaqa yo'lga yuradigan odamlar to'g'ri odam emas.
Şunun için hem insanı yığıştırış gerek. Adamın yaman günü de elbette onu yanında duruş gerek. Şunun için ben bugün hemen Bamrad Abdullah'ın yanında duruş ki onu himaya kılış ki çakırken bulardım. Elbette keyinge keledigen haberler, başkalar bile yine çıkışlar kılamız. Bugün de ikinci yana bir münasebet bildiradiganim, yana bir tashvishli münasebet bildiradigan voqea bor. Bu biz juda ko'p aytib kelamiz. Xitoyning O'zbekistonga, umuman O'rta Osiyoga munosabati. Takror aytib kelamiz. Ammo lekin bizni faollar, boshqalar hammani nimani tahlikani g'arbda ko'rishadi. G'arbda emas, tahlika sharqda va shimolda. Bunu ko'p ko'p aytamiz. Zaten Xitoy hattoki esizde bo'lsa, ular sizdirib yuboradi-da ma'lumotni. Masalan bir xaritalarni sizdirgan edi. Maktablarida o'qitiladigan xaritalarni xabarlarga ular siz kitobda chop etishdan oldin xabarlarga sizdirib, keyin maktabga kitob sifatida tarqatgan. Ana shu xaritalarda O'rta Osiyo yerlari bizniki deb o'qitilyapti bolalariga. Ko'rdingizmi? Shuni bir ikki gap bo'ldi, gapirdik, boshqa bo'ldi, keyin yana odamlar unutdi. Bugun Xitoy O'zbekistonga 10 milliard dollardan ko'p pul qo'ygan. 10 milliard dollardan ko'p. U pulga ertaga berishi mumkin. Yoki Rossiya bilan kelishishi mumkin. Xuddi Sharqiy Turkistonni qanday Moskva bilan kelishgan bo'lsa, xuddi shunday kelishib olib qo'yishi mumkin. Hech kim hech narsa deya olmay qoladi. Bunga hukumatning xalqqa nisbatan mehr-muhabbati yo'qligidan odamlar ham hay bo'pti, Xitoyda yaxshiroq yashar ekanmiz deb qo'ya qoladi ko'pchiligi. Shuning uchun biz doim aytib kelamizki, Xitoy tahlika deb. Mana qarang, yana o'sha Xitoyni Fransiyadagi elchisi ataylab xabar sizdirdi. Siz o'ylamang, u Xitoyda erkinlik emaski aytaversa. Masalan, deylik Amerikada, Yevropada, boshqa yerlarda unisi chiqadi, unday deydi, bunisi chiqadi, bunday deydi. Trump chiqadi, Biden deydi, xoin sotqin deydi. Yana bittasi chiqadi-da, Trump o'zi xoin sotqin deydi. Yana bittasi chiqadi, unday. Ya'ni bittasi chiqadi, ana bu falon joyni bosib olganda ataylab planli qilib bosib oldi deydi. Boshqasi chiqib oladi, unday. Bu erkin jamiyatdagi gaplar. Ammo lekin Xitoyda unday emas. Xitoyda har bir so'zi uchun odamlar jazolanadi. Xitoyning ichida, tashqarisida hatto jazolanadi. Mana eshitdingiz, New Yorkda ular hattoki madaniy markazlar qilib butun dunyoda hamma joyda madaniy markazlar qilgan. Hali cultural centers deydi o'zlaricha. Shunaqangi madaniy markazlar tuzgan. Amerikada ham har bir shtatda tuzgan. Yevropada ham hamma yoqlarda. Ha desa biz Xitoy madaniyatini targ'ib qilamiz. Xalqimizga kitob yetkazib beramiz, o'qilamiz, bu qilamiz deb. O'ziki o'zi hozir mana shu narsani postsovet respublikalariga ham joriy qildirdi. Qildiryapti. Hammasini hozir masalan deylik, madaniy markazlari tuzilyapti. Bu o'sha mamlakatlarni elchixonalari orqali, xavfsizlik xizmatlari orqali qilinyapti, o'sha yerdagi odamlarni nazoratda ushlash uchun. Ana shunaqangi Xitoy mana shunaqangi bir davlat, shunday sharoitda uni Fransiyadagi elchisi o'zidan o'zi shunday gapiradimi? O'zidan o'zi Qrim Rossiyaniki. Buni ustida hech qanaqa xalqaro kelishuv yo'q. Kerak bo'lsa postsovet respublikalari ham mana mustaqil bo'ldi deb e'lon qilgan, lekin hech qanaqangi xalqaro asos yo'q, hujjat yo'q deb aytayapti. Shuni ayta oladimi? Oddiy odamiga gapirish huquqi bo'lmagan davlatning elchisi shu gapni tag'in televideniya orqali, matbuot orqali ayta oladimi?
Mutlaka ayet olmaydı. Hiç. Canını işte onu. Onge ayet değilken. Çünkü onlar informasyonu asteste sızdırıp sizde konuşturup boradı. Urgatıp boradı. Erteki cahaya keken de havuzu asıl şimdiyken de koyak olasın. Şimdi hazır elbette yani taşkışla vakilden bir tanesi çıkıp yok biz post-sovet respublikalarının müstakilliğini himaya kılamız diye de bir küçükken adam. Ama onu işten alışken yok. Onu ceza alışken yok. Eğer Xitoy siyasetine karşı bir oğuz gapiradigan mas'ul çıksa derhal yo'qotishadi. Derhal. Demek ki Xitoy'nin siyaseti de bana şu narsalar urg'ulanib içkaride tayyorlanib qo'yibdi. Ha desa bularning müstakil bo'lishiga hiç qanday asos yo'q idi. Biz ularni müstakilligi bo'yicha xalqaro hiç qanday manba yo'q. Kelishuv yo'q, shartnoma yo'q, xalqaro shartnoma yo'q. Shuning uchun bemalol ularga xo'jayinlik qilishimiz mumkin, bosib olishimiz mumkin. Deyishi aniq sharoit kelib qolsa, shunday payti kelib qolsa, shunday qiladi ham. Bekordan bu qadar pulni kiritmayapti. Bekordan butun texnologiyani, eng dahshatli texnologiyani hozir hammasini kiritayapti O'zbekistonda. Xursand biz ichki ishlar idoralari, xavfsizlik idoralari, boshqaruv idoralari xursand bizga yaxshi telefonlar, yaxshi kuzatish apparatlari kelyapti, hammasi kelyapti, arzon. Haligi sharqnikiga, sharqniki g'arbnikiga nisbatan 20 marta arzon falon deb xursand. Hamma joyda kuzatayapmiz, har bir odamni kuzatayapmiz, hamma haqida ma'lumot to'playapmiz deb xursand. Ammo lekin bu ma'lumotlar asli Xitoy uchun to'planyapti. Bundan hech kimning xabari yo'q. Ana shular hammasi Xitoyda borib to'planyapti. Hop, ertaga bir kun Sharqiy Turkistonga o'xshab oladigan bo'lsa, kimlarning kimligini bilish uchun kimlarning nimasi borligini, qayerda qanday kontaktlari bor, qayerda qanday aloqalari bor, qayerda pullari bor, qaysi mamlakatlarda qanday nima, hammasini, qaysi millatchi, qaysi millatchi, qaysi dindor, qaysi dinfurush, hammasini o'rganish uchun. Ammo bizda o'sha befarqlik hammasi davom etyapti. Befarqlikning asosiy sababi O'zbekiston hukumatida. Mana hozir shu masalada ham hatto bir muhokamalar boshlanmadi. Deylik televideniyada boshqada xalqni o'rtasida juda katta muhokamalar boshlanish kerak edi. Xalqqa bu tushuntirilish kerak edi, odamlar bilsin, ogoh bo'lsin. Eng katta dushman qayerda? Mana qarang gap aylanib kelib yana referendumga keladi-da. Hozir mana referendum masalasida faollar ikkiga bo'lingandik. Kimlar yo'q deb kelaman deydi, kimlar boykot qilaman deydi. Va menga yozishyaptiz, aniq bitta yechimni ayting, yo'lni ko'rsating deb. Endi qarang, xalqimiz mankurt emas. Masalan, chetda o'tirgan bitta odam bunday qilasan, bunday qilasan desa unga xalqimizga tushuntirib berish kerak. Kim bo'lishdan qat'iy nazar nimaga ovoz beradi? Nimaga yo'q deydi? Nimani boykot qiladi? Shuni sababini tushuntirib berish kerak. Buni faollar hamma qilish kerak. Agar boykot qarori olinadigan bo'lsa, buni partiya holatida, tashkilot holatida olish kerak. Ya'ni bitta odam chiqib boykot desa, hamma uni izdan ketadigan bir jamiyat bo'lish kerak emas. Yoki bitta odam chiqib yo'q deysan, hamma ketyapti. Bitta odam chiqib ha deysan, hamma ketaversa, u manqurtlik jamiyati bo'ladi. Bugun bizda odamlar fikrlay oladigan darajaga yetdilar. Bugun o'zlari yechimni topadilar, o'zlari xulosa qiladilar. Yetarki ularga boyagi o'yinlarni tushuntirib bering.
Biz bunu takrar düşündürüp verdik. Prinsipial, mayda çüydeler demez. Prinsipial masallarını düşündürüp verdik. Yana bir marta karay. Cüyde dehkonça kılıp düşündüreme. Eğer siz ha deseniz, bütün hukuklarınız hammasidan vazgeçken bulayabız. Ve gelecekte memleketini diktatoraga, zalimlikke, yok bulup ketişke avaz veriyabız. Nima uchun? Birincisi, memlekette tepesinde oturadigan adam podsho bo'lyapti. Yani onu tanqid qilish mexanizmi yok. Onu işten alış mexanizmi yok. Unga ket deyish mexanizmi yok. Bu hujjatda. Vaholanki hujjat mamlakatda eng oliy qomusi, oliy bir qonuni bo'lish kerak. Demakki, o'sha bitta odam daxlsiz mutlaq bo'lyapti. Mutlaq daxlsiz xohlagan ishini qiladi. Nima istasa shu ishni qila oladi va hech kim hech narsa deya olmaydi. Dedimi qamoqqa ketadi. İstese tamam. Bütün urug' aymog'ini olib kelib hokimiyat tepasiga joylashtiradi. Xohlagancha bütün boyliklarni hammasini xohlaganday nima qiladi? To'rt tomonga sotishi mumkin. Ko'rdingizmi mana? Eng katta shu boshidan ko'p odamlar aytdi, hamma aytdi, lekin kiritilmadi. Ikkinchisi İlgari konstitüsyede hem yokudu ki, bana Samarkandlik, Samarkand Davlat Üniversitesi'nden Kuvatov degen bir damla cüde köp yıllardan ben yazadı, aytip geladı. Başka Uzbekistan'da Ali hakimiyet halkdır degen düşünce, degen modda kırtılmagan. Yani halk hiç kim bu kogan. Vahanki Uzbekistan devletinin, Uzbekistan bütün hakimiyetinin hocayını halk buluş gerek. Hemen memleketlerde, şimdi konstitüsyonlarda açıp görün, şimdi başlanadı. Ama bu yani konstitüsyonda buna gap yok. Demek halk hiç narsasız, hiç kim. Yani bunisini hem koyuyorum. Bütün halkın vakalatları prezidentke al verilgen. O yangi konstitutsiyaga kiritilgan o'zgarishlarda. Ya'ni ilgari deylik ittifoqlar tuzish bu referendum bilan bo'lish kerak edi. Ammo hozir prezidentga olib berildi. Mana shu yerda prezident ittifoq tuzish huquqiga ega bo'lyapti. Istasa ertaga Rossiya bilan ittifoqqa kiradi. Istasa Xitoy bilan O'zbekistonni Xitoyga topshirishi mumkin. Ya'ni referendum haqdan so'rash degan gap yo'q. Mana sizga bu yangi nimadagi prinsiplar. Undan tashqari kelgusida demokratik bir, ya'ni huquqiy davlat bo'lishi uchun zamin yo'qotildi bu hujjatda. Erkin saylovlar o'tkaza olmaysiz. Erkin saylovlar yana o'sha mavjud partiyalarning hukumat tomonidan ro'yxat qilib berilgan odamlari suhbatlardan o'tkazilib, odamlari saylanib, go'yoki saylanib qo'shtirnoq ichida kelib o'tiradilar. Bugungacha bo'lgan vaziyat shu narsa davom etadi. Ya'ni saylovlar erkin bo'lsin degan nimaga hiç kandı bir asas yaratılmagan bu hujjatda. Çünkü muhalif partiyalar yok. Ha, endi bunday olganda yutqiz saylovda yutqizganlar muhalifat bo'lish kerak-ku. Saylovda yutqizgan hammasi. Bittasidan tashqari go'yoki hammasi yutqizgan. Ama muhalifat yok. Muhalif partiya yok. Mana shunday, ya'ni bichilgan. Mana shu narsa davom etadi deyapti bu hujjat. Bugungacha prezident podshodik va uning amirlari viloyatlarda gubernatorlari hokimi mutlaqlari xohlagan ishni qiladilar. Faqat topshiriq telefondan keladi. Bu mafiya boshqaruvi usulida.
Hey, mana shunday qilasan. Bo'ldi, gum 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 hamma yoq ketdi. Asfalt qil bu yerda. Bo'ldi, 2 minutda hamma narsa o'sha yerda. Falonchini yo'qot. Prokuror bor, militsiya bor, ketdamiz. Shu boshqaruv. Hech o'zgarmadi konstitutsiyada, shu boshqaruv qolyapti. Hokimlarni saylaymiz degan narsa yo'q. Konstitutsiya bu 1 yilga, 2 yilga bo'ladigan narsa emas-ku. Bu doimiyga bo'lish kerak. Hech bo'lmaganda agar kelajakni o'ylaganda edi bular shu narsalarni kiritib bu narsalar falon yildan boshlab kuchga kirsin deb qo'yar edi o'zini hali himoya qilib. Buni ham qilmadi. Demakki bular 100 ga kirmoqchimi, 200 ga kirmoqchimi? Yoki o'lmaslik nimasini topganmi, abadiyat dorisini topganmi, bular shuni ichib yuraveraman deydimi o'zlaricha. Yoki mana shuncha men o'tiraveraman, undan keyin yo kuyovim yo qizim keladi, u bo'ladi deydimi. Bilasiz, haligi ilgari shunday nima bor edi bir gap bor edi. Stalin davrida odamlarni bunday to'plashibdi va Stalinga hammangni osamiz. Shunda bittasi turib aytdiki, taqsir qachon osmoqchisiz, ertagami, bugunmi? Biz tayyor. Ha, vaqtini aytamiz debdi. Ikkinchisi savol bormi degan ekan, menda bor. Taqsir bu arqonni ham o'zimiz olib kelaylikmi? Degan ekan boyagi Stalinni o'zimi odamimi xullas ruhlanib ketib, ha sen arqon olib kelasanlar va hammang dorni ham qurasizlar. Keyin savollar bormi hammajim? Takliflarchi? Menda bir taklif bor. Shu osilgan paytda oyog'imiz ostida turadigan yashikka o'xshagan qutichani tepib yuborish huquqini ham bizga bersangiz. Desa haligi odam jahli chiqib ketib, nomard, sen meni huquqimni olmoqchimisan? U tepib yuborish huquqi menda, men lazzat qilaman o'shandan degan ekanda. Hozir biz aholimiz mana shunday. O'zimiz chiqib olib turib, arqonni bering, arqonni bering, arqon meniki, arqon seniki, arqon uniki, hamma yerda arqonni bering, osaylik. Ba'zilari chiqib, savollar hammasi har yoqdan savollar beryapti. Bu konstitutsiyamiz kelajakda bizni qanday yo'lga olib boradi? Desa narigisi, voy, bu asfalt yo'lga olib boradi. Takliflar, boshqalar hammasi xuddi boyagiday. Men mana shunday ahvolda men sizga yechim berishga haqqim yo'q. Sababi sizning o'zingiz qaroringizni olishingiz kerak. Borib ha deysizmi? Arqonni olib borasizmi? Dorni qurasizmi? Oyog'ingiz tagidagini tepasizmi yoki bu huquqni tepadiganga berasizmi? Sizdi, siz qaror berasiz kelajak uchun. Yoki siz borib yo'q deysizmi? O'ylaysiz, yo'q degan bilan bir narsa o'zgaradimi? Yoki bormaganingiz bilan bir narsa o'zgaradimi deb o'ylayapsiz. Men bormasam odamlar soni kamayadi-da, o'tmay qoladi deb o'ylayapsizmi? Ular uni ham yo'lini qilib qo'ygan. Yo'q desangiz ham, uni ham yo'lini qilib qo'ygan. Ana endi nima qilish kerak? Qarorni oling, o'ylang. O'ylang. Qani? Chunki siz uchun boshqalarni o'ylash kerak emas, bu sizning huquqingiz. Sizning huquqingizni men olib, mana bunday qil deya olmayman. Siz o'zingiz o'zingizga yechimni topishingiz kerak. Shunday masalalar borki, odam o'zi qaror berish kerak. Ilgari u xotin olgan paytda ota-onasi qaror bergan.
Hozir unaqa narsa yo'q, zaman oldinga ketyapti. Hozir siz o'zingiz qaror berasiz. Shu qizga uylanamanmi yo'qmi? Yoki shunga tegamanmi yo'qmi? Deb o'zingiz qaror berasiz. Ota-onangiz aytgani bilan baribir qarorni siz berasiz. Bu juda muhim, mana shunday hayotda muhim masalalar bor. Qarorni siz berasiz. Bu ham xuddi shunday. Bu ham sizni bir umrlik hayotingiz. Yonma-yon yashaydigan xuddi umr yo'ldoshi bilan qanday yonma-yon yashaysiz? Konstitutsiya ana shunday. Sizni butun kelajagingizni belgilaydi. Ana shunga qarab qaroringizni bering. O'tiring, o'ylang va o'sha kun nima qilishni o'ylab ko'ring. Men sizga unday qiling, bunday qiling demayman. Meni vazifam bir oddiy inson sifatida, bir yozuvchi sifatida sizga tushuntirib berdim. Mana shunday, shunday, shunday narsalar bor bu konstitutsiyada. Mana shunaqangi bir bu diktaturaga ketadigan hujjat dedim. O'qimagan bo'lsangiz, tushunmagan bo'lsangiz, bilmagan bo'lsangiz, men prinsiplarni aytdim. Agarki siz shu Mirziyoyev abadiyatga o'tiraversin shu yerda, undan keyin Mirziyoyevni avlodlari o'tiraversin desangiz, bu ham sizni ishingiz. Chunki jafoni siz chekasiz. Sizni bolangiz yana sarson sargardon chet ellarda. Xonavayron bo'lib yuraveradi. Topgan puli sizga o'zi qiynalib, azob chekib yuraveradi. Yoki sizni bolangiz biroz gapirib qo'yib qamoqqa kirib ketaveradi. Shuni tanlasangiz shuni tanlang. Chunki ba'zi odamlar hali sadist bo'ladi-ku. Shu qiynoqlardan azob chekadigan odamlar bo'ladi. Bo'ladi shunday. Ayollar ichida ham bo'ladi, eriga eri urmasa chida ursin deydigan ayollar bo'ladi. Bu kasallik bu. Yoki deylik boshqa sharoitlarda ham o'sha qiynoqdan huzur qiladiganlar bo'ladi. Erkaklar ichida ham bor. Agar shunaqa bo'lsa, bemalol men qiynoq bilan yashayman. Men non deya zorlanib yashayman. Desangiz, u ham sizning ixtiyoringiz. Bugun demak siz qaror oladigan kun. Siz o'zingizni yo'lingizni belgilaydigan kun. Toping yo'lni, qani? Tanlang. Qachongacha endi bu chidash mumkin? Qachongacha bu zulmga bardosh berish mumkin? To'g'ri, endi ba'zi odamlar maishatni qilib yuribdi. Menga nima, mani ishim bo'lsa bo'ldi. Yoki bitta vizaga sotilib ketadi, yoki bitta mansabga sotilib ketadi, yo boshqa haligi yolg'on yashiq uyoq buyoq bilan ishini qilib yuraversa bo'ldi dedi. Ularga bu hayotni butun qizig'i shu. Ular uchun bu tomon, mana bu tomon kerak emas. Ular uchun quyidagi qorin kerak. Qorin ularni boshi tepasida. Qorin o'ylaydi ularga. Qorin to'ysa bo'ldi. Ular shuning uchun yashaydi. Agar siz tafakkuringiz ishlaydigan bo'lsa, miyangiz ishlaydigan bo'lsa, bir narsalarni tushunadigan holga kelgan bo'lsangiz, qarorni o'zingiz bering. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Men Jahongir Muhammad, e'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.